Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana esingizda bo'lsa, birinchi videosini chiqargandik, tuxumni qo'yganimiz va aylantirib-aylantirib turganlarimizni qo'ygandik. Tuxum qo'yilganiga ham 21 kun bo'ldi, lekin ochib chiqmadi. Hozir bitta tuxumni olamizdagin. Buni ko'ramiz, qani nima bo'lgan ekan. Mana o'sha korobkadagi tuxumimiz belgi qo'ygandik. 21 kun bo'ldi, 22 kun ochib chiqmadi. Ko'ramiz, ichini yorib ko'ramiz. Tuxum. Tuxumlar balaqda bo'lgan. Yorib ko'rsatdik. Bunga sabablardan biri inkubatorimizda ichi juda issiq bo'lib ketgani, aslida 37-38 oralig'ida bo'lish kerak ekan. Bizdagi 40 dan oshib ketgan. Xullas, bu tuxumlarning hammasi endi yaroqsiz bo'lib qoldi. Bu tuxumlarning hammasini olib tashlaymizdan keyin boshqa qo'yib 37-38 gradus qilib qo'yib sinab ko'ramiz haroratlarini. Bularni olamiz hammasini. Mana yangi tuxumlarni ham qo'yib bo'ldik. Suv haroratini ham qo'ydik endi. Hozir 36 bo'lib turibdi, issiqda ko'tariladi inkubatorimizda. Mana ustini yopganimizdan keyin tayyor bo'ladi. Endi bu tuxumlarni har kuni aylantirib-aylantirib turamiz, ustiga belgi qo'yib olib. Haroratni 36 bir bo'lib turibdi hozircha. Ustini yopamiz kardon bilan. Haroratni ko'ramiz. Ko'rdingiz, birinchi qo'ygan tuxumlarimiz ochib chiqmadi. Harorati juda yuqori bo'lib ketganligi uchun 40 dan ziyod bo'lib, 42-48 harorat bo'lgani uchun ochib chiqmadi. Endi yangi tuxumlarni qo'yib, haroratni 37.5-38 oralig'ida qo'yib, qani endi 21 kunda ko'ramiz, tuxumlar ochib chiqiladi. Har kuni tuxumlar aylantirib turiladi. Mana hurmatli obunachilarimiz, 37 gradus qilib oldik. 37 yu birda turibdi, 37-38 bo'lib turish kerak. Suvga qarab qo'yish kerak. Har kuni keyin boya aytib o'tganimdek tuxumlarni bir-bir aylantirib turamiz. Bizni kanallarni kuzatib boring. Hozircha keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz.